Assalomu alaykum, hurmatli podpischilarimiz. Hozir sizlarga 15 yillik kirmochlarni ko'rsatib o'taman. Ideal darajada qo'limizdan kelgancha qilib berdik. Bu kirmochlarni kuzatsanglar bo'ladi. Bemalol tekshirib olsanglar bo'ladi. Qanaqa ish jarayonida, qanaqa tozalanganini. Rezinka qismlari to'liq baraban, pashnik teng holatiga ham ahamiyat berib qo'yinglar. 15 yilda teng shu holatga kelgan. Buni alishtirmadik. Nimaga? Chunki klientga ham arzon bo'lishini biz